Qishloqda tong, bog'cha yo'li, loy ko'chalar bilich-bilich. Bitta qo'lim kaftingizda, bir qo'limda yog'och qilich. Ikki ko'zim izingizda, ikki ko'zim to'la ilinj. Har tong bitta so'zim takror: Meni bog'cha eltmang, ona. Ayrilgisi kelmaganday dir-dir yaproq novdasidan, ortingizdan termulardim zor-zor bog'cha oynasidan. Jimir-jimir gul-gul ro'mol ko'zdan g'oyib bo'lmasidan, baxmal kamzul hidin shamol dimog'imdan yulmasidan, bola ko'nglim talpinardi: Ketmang, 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 ona. Dorilomon dunyo edi shu quchoq, shu issiq bag'ir. Shu bag'irda uch polapon unib o'sdik chug'ur-chug'ur. Kun tartibim tayin bunda: tongda po'rim, shomda yag'ir. Kir yuvishdan bo'shamagan qo'llaringiz g'adir budir. Kiyimdan dog' ketmay qolsa, to kechgacha g'udur g'udur. Tunda tag'in boshim silab uxlatguvchi qo'llar shudir. Bu qo'llarning qarshisida qarzim botmon botmon, ona. Men ham dastyor edim, qoni gupur gupur jo'shib bergan. Yozda otam kuragidan chivin chaqsa qashib bergan. Tandir tandir non yopsangiz g'o'zapoya tashib bergan. Taxta qilich bilan ari uyasini yanchib bergan. Sigir, tovuq, qo'yu eshak barining suv oshin bergan. Tunda mudrab qo'yningizda ko'ksingizga boshin bergan. Bag'ringizda hali hamon g'am tashvishga yotman, ona. Buncha qisqa bo'ldi beg'am bolalikning fursatlari. Hamroh edi Qunduz bobo hamda oqshom ertaklari. Xotiramda siz, buvim va axborotning cho'pchaklari. Ertaklardan undi dilda she'riyatning kurtaklari. Hamon ertak tinglagichman, hamon ertaklarga o'chman. O'zgarmadi hali hanuz bolangizning odatlari. Cho'pchaklarga ishonaman. Sodda bir o'zbekman, ona.